Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mandan bitta ikkita videolar qo'yganmiz. O videodan tashqari juda ham ko'p o'zimga yozishgan, telefon qilishgan. Aka, pena bloydan uy qursam bo'ladimi? Bo'ladimi deyishgan. Akalar, pena bloydan uy qursa bo'ladi. Rossiyani bir 80% aholisi bir 50-60% ham deylik, ko'pirtirmaylik. Penabloydan uy quradi, mana shu penabloydan. Buni qulayligi, issiqda imkon qadar chiqarmaydi, sovuqda uyga kirgizmaydi. Shunaqa xususiyati bor. Penaligi uchun, ko'pligi uchun, pena degani ko'pik bo'ladi o'zbek tilida. Endi shunga shu munosabati bilan hozir mana eski kiyimdaman va balandlig'da turibman. Buni nimaga aytyapman? Pena bloy qurayotganda ko'pchilik bitta narsaga ahamiyat bermaydi, lekin oddiy narsa shuni qilib ketish kerak. Tavsiya qilib qoladim. Bu prosta lifehack deydimi, nima deydi? Bu kimlar uchun foydali video bo'lishi uchun men shuni hozir tepada turib bo'lsa ham, hozir mana shu narsani buzyapti o'zini, buni 1 yil yoki 2 yil oldin qurganmiz. O'zimiz qurganmiz. Jichagina joy, mana shu bir adashmasam 1 metrga 2 metr joyda qurganmiz. Zararligi uchun, ya'ni orqasida bochka bor, bochkani to'sishdan oldin bitta pok qo'yganmiz, ikki qavat mana shu pok qo'yganmiz. Undan keyin pena bloy urganmiz, sababi yozgi kunida optoda suv nima qilib qolmasligi uchun, ya'ni muz isib qaynab ketmasligi uchun, ya'ni sveji muzday turish uchun shu ishni qilganmiz. Opto mana shu tarafdan uradi, men hozir optoga qarshi turibman. Endi pena bloyga o'tsak maqsad. Pena bloy zo'r narsa, uyqurmoqchi bo'lsangiz kimlar uchun? Agar lekin hammomga tavsiya qilinmaydi. Hammomga betondan tavsiya qilinmaydi. O'zi ko'p ustalarni haqiqiy bu videodan tashqari holatda gaplashsangiz, realni hayotda gaplashsangiz, hammasi pishig'ishdi, ya'ni ko'p joyda pishkang'ish deyishadi, bizda pishig'ish deyiladi. O'sha pishkang'ish yo bo'lsa pishig'ishdi tavsiya qilishadi. Sababi u juda ham yaxshi, hamma yoqqa suvaq-puvaq deysiz, xullas plitka yoptiraman deysiz, mana ichini hammomni ichini xullas hamma yoqqa qulay. Maqsadga o'tamiz. Pena bloyni qurayotganda ko'pchilik ahamiyat bermaydigan joyi bor. Hozir mana bitta o'rnashib olay, shotada turibman. Mana shu pena blok kattaroq holatda ko'rsataman. Yarim g'ish qilib urilgan. Mana tepalari oson ko'chyapti, oson ko'chib tushdi. Endi manetlari qiynayapti. Nimaga deb o'ylaysizlar? Ko'rib turganlaringiz mana sim, oddigina sim. Shu simni qo'yib ketish kerak. Bir qatorga bitta sim, o'z iloji bo'lsa ikkita qilish kerak. Bo'lsa imkon bo'lsa 6lik qo'yish kerak. Bu ya'ni haligi qattiqrog'i 2lik deydimi, 1.5lik deydimi, o'shunaqa sim. Endi nima uchun buni aytib o'tyapman? Sababi bilsalaring, inson o'zi go'shtdan iborat, endi loydan yaralgan, go'shtdan iborat. Uni suv ushlab turadi. Baliqni ham qiltiriq ushlab turadi. Mana shunaqa qiltiriqqa o'xshagan, ya'ni suv vazifasini bajara beradi. Mana shu kili mana aldan beri tortyapman, chiqmayapti. Mana tepasi bo'sha bo'lgan, lekin mana tepa o'ynayapti, ko'rib turgan bo'lsalaring, atak pastlari, ma'lum narsalar, mana sim borligi uchun, mana bu yerda sim borligi uchun ushlab turibdi. Oddiygina sim. Ko'rasizlar qanaqa baquvat. Ya'ni bu nima demoqchiman? Baliqni ham qiltirig'ini xushol bo'lib chayna deyishadi. O'sha baliqda ham suvaydi ham, o'sha qiltiriq, ya'ni go'shini demoqchiman, baliqda go'shini o'sha qiltiriq suvak ushlab turadi. Bu ham o'sha pena bloyga suvay vazifasini bajaradi. Ya'ni mustahkam bo'ladi. Mana shu o'rtasidan ikkita qator qo'yib yuborilganligi uchun yarim soatdan beri nima bo'lsam bo'lyapman. Endi hali so'kinib gapirmaylik, uni har xil ayollar uy qurgani kimlardir nima qiladi, ko'radi. Shuning uchun oddiygina ma'lumot yetkazishga harakat qildim. Mana shu suv orqasida bochka bor, mana yondan ko'rinsa agar ko'rinmadi, 5 tonnali yo'mkis bor, mana suv dalig'i turbalari chiqib turibdi. Mana shuni ushlash uchun mana shu yerdan olib turibsiz, tushib turadigan taraf. Shuning uchun biz buni mustahkamlaganmiz, ya'ni pok qo'yib turib, pokni orqasidan pena blok qo'yib yuborganmiz. Lekin mana shu mana og'anamasligi uchun mana mana shunaqa nima qilib qo'yganmiz. Nima desa bo'ladi? Sim qo'yib ketganmiz. Ko'rib turibsizlar, konteynerni ustiga qilingan. Mana
Bu kimler için fayda ham tesa ben xursand bo'laman. Bu tepalar mana itlar shuni men qo'limda qattiq-qattiq torsam chiqib ketdi. Lekin mana miq sug'riydi xonda tortyapman. Lekin bu ashlari chiqmayapti. Shuni inobatga olgan holatda uyqulmoqchi bo'lsalaring yotgan holatda dishlaring mumkin. Yotgan holatda ham obizatinni bo'lmaydi degani bitta qo'yib ketinglar. Yana hali tuftasdan emas, hali yel alyuminligi bor. Sal buklanadi, undan emas. Mana unga o'xshagani bor. Mana bu sal buklanadi, alyuminligi. Bundan emas ekanlar. Bu bo'lmaydi. Mana shunaqa 1.5 mi 2 deyiladi. Juda ham qattiq bo'ladi. Ma'lumman demoqchi. O'zi imkonlaring bo'lsa 6 lisim tashlab ketsalaring vashi buqa bo'ladi. Uy boru. Hali sesma, pesma deyishadi. Unaqa quyish ham shart bo'lmay qoladi. Prosta bu kimlar uchun foydam tegan bo'lsa xursandman. Yoqqan bo'lsa albatta bittadan like bosib do'stlaringizga shu uy quryapti o'g'lim o'rta pena bloy bo'ladimi deganlarga shu podlistsa qilib yuborsalaring, ya'ni jo'natib yuborsalaring. Foydamiz desa, sizni foydangiz desa, kimlar uchun sohobga ega bo'lib qolamiz. Ya'ni shu sohada kimdir uy qurmoqchi bo'lsa, sizga bizni foydamiz deyadi. Avvalambor rahmat shunchalik kuzatayotganlaringizga. Bu yerda hozir yarim g'ish urilgan, unaqachasiga yarim g'ish degani bu 20 bu, undanmachasiga yotgan holatda 30 bo'ladi. 30 qurmoqchi bo'lsangiz, 30 da ham hech bo'lmaganda mana shu 10 tasi bitta tashlab keting. Iloji bo'lsa, uni 2 ta tashlab ketganga yetmaydi. Baqovat bo'ladi, aytayapman-ku. O'zi haqiqiy ustasi, zo'r usta bo'lsa aytadi, "Voy, dedi, sim tashlab ketaylik" dedi. Sim tashlab ketsa yaxshi, og'anamaydi. Mana shu ochiqligi joy. O'zi og'onab ketib, bitta bolachalar o'ynaydi. Bolachalar og'onamasligi uchun mana sinni qilganligimiz uchun shu vaqacha og'onamadi va o'zim hozir endi sug'ura olmayapman. Mana sinni uzishga majbur bo'lyapman. Shu sinni uzishdan oldin bitta video qilib odamlarga foydam tegsin degan maqsadda qo'limdan kelgancha ma'lumot berdim. To'g'ri, xato bo'lishi mumkin. Kimlar uchun bu gaplarim yoqmasligi mumkin. Besh qo'l barobar emas. To'g'ri tushunasizlar. Lekin mana mana shu 3 donasi, mana shu ko'rib turgan 3 donasi bittadan deb tortsam chiqib ketdi. Lekin mana shularini qo'limda torta olmayapman. Ha, yana bitta narsa, shu orada bunaqa qishki pashalar, ya'ni arilar, pashalar, mana shu chekka-chekka joylarga kirib olar ekan, o'sha oraqlarga kirib olar ekan, shetdan qishlab chiqar ekan. Bu ham bitta interesni ma'lumot. Zora, ikkita ma'lumot bo'ldi. Bittasi sim, bittasi o'sha hashoratlar shunaqa pana joyiga, ya'ni optik ko'p tushadigan joyiga qandaydir Allohning mo'jizasi bilan o'zlari kirib olishar ekan. Mana o'sha ko'pgina edi. Juda ham ko'pgina edi hozir mana shu yerda. Xullas akalar, sog' bo'lasizlar. Albatta do'stlaringizga jo'natinglar. Kimlardir uy qurmoqchi, kimlardir qanaqa ishxona qurmoqchi, kimlardir molxona, ferma qurmoqchi. Shularga foydamiz tegsa xursand bo'lishadi. Ko'rishguncha deb qolamiz. Bizdan uzoqlashmanglar. Faqat foydali ma'lumotlar bizning kanalda bo'ladi. Sog' bo'lasizlar.